Tak. Hozirgi darsimiz bu o'sha perikardni 3D ko'rinishida qanaqa ko'rinadi. Biz bilishimiz kerak bo'ladi. Perikard u nimaligini va o'sha narsani mana 3D anatomiyada ko'rib o'tamiz. Yurakni qoplab turibdi. Yurakni ustidagi mana bu umumiy ko'rinishi. Bu bizdagi sagital kesimdagi ko'rnik. Mana ko'rib turibmiz. Ustida bitta, mana uchinchisi ham turibdi. Bitta, ikkita, uchta qoldi. Mana bu yuqori eng tashqarisidagi bu fibroz. Mana bu ikkita siroz. Siroz ikkita bo'linadi. Yurak tarafdagisi viseral, o'rtadagisi parietal. Endi mana bunisi yana bitta aniqroq kesim, buni ko'rib turibdi. 3 ta ko'rib turibmiz. Parietal bo'shliq mana bu yurak tarafidagi yupqa bilan siroz perikarddagi viseral va parietal o'rtasida bo'ladi. Mana shu yerlarda bo'ladi, shu yerlarda bo'shliq. 3 ta yurak tarafidagisi mana bu siroz.